Toshkent, Sergeli rayon. Do'san 150 talik, motori Do'san, 4 ta поршень li, turbo kompressor, apparat солярка tanlamaydi. Расход o'zi 8 ta. Texnikamizning og'irligi 13 tonna. Orqa, yon tomon qismlarida kameralari bor. Gidronasoslar o'zi немецкий, Bosch bo'ladi. Texnikamiz 4 ga 4, мост lar o'zi американский, Spicer bo'ladi. Стрела mizni uzunligi 7,5 metr. Komplektatsiyada траншейтный, планировочный adapterlar o'zi mavjud. Ключ, filtrlar o'zi to'liq jihozlangan. Salon o'ziga e'tibor beramiz. Salon o'zi avtomat коробка, джойстик li, monitorlarimizda eko normallari mavjud. Radio, konditsioner sistemalari bor. Texnikamizga 2 yil 4000 моточас garantiya beramiz. Instagramda, Telegram sahifamiz bor. Telegram sahifaga obuna bo'lsanglar, o'zingizga kerakli texnikalar, hamma запчасть lar mavjud. Narx-navolarni bilish uchun Telegramdan yo'q qoldirgan nomerlarimizga telefon qilishinglar mumkin. Hammanglarga nasib qilsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.